22 yanvar Amerika Qo'shma Shtatlari dunyoning birinchi raqamli promotionida chempionlik jangi. Og'ir vazn chempioni Francis Ngannou divizionning birinchi raqamli jangchisi Cyril Gane'ga qarshi oktagonga ko'tariladi. Titanlar jangidan daromad ishlab olish uchun kommentariyadagi Muspet sayti orqali ro'yxatdan o'ting va o'z jangchingiz g'alabasidan pul ishlab oling. Birinchi ro'yxatdan o'tganlarga katta bonuslar mavjud. Assalomu alaykum Vodiy TV kanalimizning sport ishqibozlari. Bugun sizlarga boks va UFC olamining eng so'nggi xabarlarini yetkazamiz. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Biz Sof Savdo magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgning ofislarimizga olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar, boshqa davlatdagi pochtalaringiz imni shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da, pochtangiz 1 kun ichida keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomlarimiz qoldiramiz. Dana White Connor'ning qaytishi haqida fikr bildirdi. UFC prezidenti Dana White Conor McGregor'ning qaytishi haqida fikrini eshitamiz. Conor qaytish uchun yonmoqda. U dastlab jarohatidan yaxshilab qutulib olishi lozim. Menimcha aprel oyidan boshlab u mutlaq mashg'ulotlar o'tkaza oladi. Unda hali ham jang qilish istagi kuchli. Unda hech qachon jang qilish istagi so'nmagan. U juda boy, lekin u xuddi Rocky kabi mashg'ulotlar qilmoqda. Ko'ramiz jarohatdan so'ng qanday qaytadi, dedi Dana White. Do'stlar, katta tanaffusdan so'ng Conor McGregor qaytadigan taqdirda uni kimga qarshi jangini ko'rishni xohlardingiz? Bu haqida kommentariyada yozib qoldiring. O'qib chiqish biz uchun doimo qiziq. Yarim yengil vazn toifasida UFC kamari sohibi Alex Volkanovski navbatdagi jangini tasdiqladi. UFC Holloway'ga qarshi jangi mart oyida bo'lishini aytdi. Sizlar meni juda yaxshi bilasizlar. Bu jang bo'lish kerak edi va buni amalga oshiramiz. Odamlar istagan gaplarini gapirishlari mumkin. Biz mart oyida barcha gap-so'zlarga nuqta qo'yamiz, dedi Volkanovski. Eslatib o'tamiz, 2019-yilda bo'lib o'tgan ilk jangda Alex raqibini hakamlarning yaktil qarori bilan mag'lub etgandi. Revanshda esa hakamlarning aralash qarori bilan g'alaba qozongan. Ana endi do'stlar, asosiy yangiliklarimizga o'tsak. Rasman Shahram G'iyosovning raqibi va jang sanasi ma'lum bo'ldi. Birozdan so'ng raqib qay darajada kuchli ekanligini uning jang lavhalaridan bilib olasiz. Hozir esa raqib haqida qisqacha gapirib o'tsam. Ma'lumotlarga qaraganda 17 dekabr kuni Toshkentda katta boks turniri bo'lib o'tadi. Bu turnirda o'zbekistonlik ko'plab nomdor bokschilar jang o'tkazishadi. Shulardan biri Shahram G'iyosov. Shu kuni hamyurtimiz argentinalik Kristian Koriya raqiblik qilishi kutilmoqda. Kristian faoliyati davomida 29 marotaba g'alaba qozongan bo'lsa, mag'lubiyatlari soni 8 taga teng. G'alabalarining 13 tasini nokautlar evaziga qo'lga kiritgan. Sportchining Shahramdan yoshi kattaligiga qaramasdan uni texnik va nokautyor jangchi deb hisoblasak bo'ladi. Bu jang bilan Shahram G'iyosov reytingi yuqorilashi va albatta unga jiddiyroq raqiblarni berishlariga erishadi. Sizlarningcha hamyurtimiz navbatdagi raqibi Kristianni nechanchi raundda qanday uslubda mag'lubiyatga uchratadi? Bu haqida video ostida yozib qoldiring. Mening fikrimcha G'iyosov raqibini birinchi raundda kuchli nokaut evaziga mag'lub eta oladi. Endi esa do'stlar, Kristian Koriya ishtirokidagi janglardan eng yorqin lavhalarni tomosha qiling. Do!